Ma'lum 2 bor ekan. 2018 yil 2.4 turbo motor. Xo'p, bir ko'ramiz, mana Nexen balon qo'yilgan. Balonlari yangi, Sakadiska. 26 ming dollar aytilyapti. Kraska qanday? Toza kraska. Luklar bor ekan. Panorama luk buni. Orqadan ko'rinishi. Orqa stoplar xrustal. Mana luklari panorama. Salonni ko'ramiz. Mana tonirovka qilingan. Super salon, çıxol koja, rezinleri var. Bana legrofkalar haklagen de böyledi. Yani bu komfort maşına. Hop, avtomat karobka. Bana monitoru. Mana tablo ko'rinishi. Xo'p, mana shunaqa mashina, Malibu 2.4 motorlik, turbo motor. 2018 yil, 26 ming dollar aytilyapti. Savdo bo'ldimi? Savdo. 24 ga berilmagan, naqdda faqat. Faqat naqdga 24 ming dollarga berilmagan. Telefon nomerini ayting. 90lik 522 22 23. 90lik 522 22 23. Shu nomerga telefon qilasizlar.